Сонги бір елді Өзбекистан профессионал футбол лигасы, яғни ПФЛ-ге мұнасабат яқшыген өзгерді. Хош, ташкилат бүнге қандай ерішті? Яңгі таркеп, ішіні өз юзіні өзгертіршіден бошады. Енді ПФЛ расми сайты қар қандай малыматыны өз вақтыды еткезеді. Сізді барчы ойлар қайтнамасы білен электрон танышыш имканы бар. Бүгін ПФЛ істелген оммави аппарат вайстасы үчін ачық ташкилат. ПФЛ тілімізіні қадырлай башлады. Регламенті дайым рус тілі дедім. Бүгін онда асаси тіл өзбек тілі. Электрон юкләп алыш мүмкін болген регламент латын ва кирил алыфбасыды. Өзбек ва рус тіліді мавжуд. Хакемлер хата қылса, сіз хам ПФЛ шаныге қопал фикер білдірасыз мы? Aslida PFL na hakamlarni o'qitish va na ularni uchrashuvlarga tayyorlash masalasiga aralashadi. Oson tushuntirganda, OFA hakamlar uchun PFL ularga haq to'lash uchun javobgar. Aksincha, PFL klublar nomidan OFAga hakamlik masalasida shikoyat bilan chiqadi. Murabbiy yoki futbolchi xatosi qanchalik tabiiy jarayon bo'lsa, hakam ham inson, adashish unga ham xos. Vaholanki, futbolchi va murabbiy doiga 10-15 ming dollar atrofida pul topib ishlash imkoni bor. Hakamning bir o'yin uchun gonorari esa 2021 yilga qadar 300 dollar edi. Bu yil mazkur raqam taxminan 550 dollargacha ko'tarildi. VAR masalasini ham unutmaslik kerak. Biz Markaziy Osiyoda birinchi bo'lib shu bosqichga o'tdik. Bu yaxshigina xarajat talab etadi. PFL xarajatni to'liq qoplaydi. Qaytgancha, hakamlik masalasi o'tmishdagidan ancha shaffoflashgan. Sababi OFA maxsus inspeksiyasi rasman ishlashga o'tdi va 29 holat bo'yicha 12 ta ish ochdi. Futbol tepasida turgan kishilar noxolis hakamlikka yo'l qo'ymaydi. Ishonmasangiz, so'nggi vaqtlarda kimlar futboldan chetlashtirilganini bir eslab ko'ring. 2020 yil pandemiya sabab chempionat 2 marta to'xtab qoldi. Musobaqa yakuniga yetishi juda qiyin bo'ldi. PFL yosh gvardiyasi hatto xalqaro tashkilotlar markazlashgan musobaqalarni boshlamay turib, Superliga klublarini Toshkentda yig'ishga erishdi va Boxing Day'lar evaziga mavsumni yangi yilga qadar to'liq yakunlashga erishdi. Shunda ham PFL milliy termaga atalgan kunlarning birortasiga xiyonat qilmadi. Aksincha, jamoa uchun o'z kunlarini qurbon qildi. Futbolchi yoki murabbiy tanishingiz bormi? Ularning millionlab haqi klublarda qolib ketganini bilasizmi? PFL pandemiya avjiga chiqqan vaqtda futbolchilar uyushmasini qo'llab-quvvatlashni boshladi. Evaziga bugun futbolchi va murabbiy o'z shartnomasida ko'rsatilgan raqamlarga ega chiqishida himoyalanganini his etyapti. Bir eslab ko'ring-chi, yoz oyida futbolni 16:00 da ham ko'rgan vaqtlarimiz bo'lgan. Bu yil esa tarixda ilk bor yozdagi o'yinlar 20:00 dan erta boshlanmadi. Buni murabbiy va futbolchilar olqishladi. PFL nafaqat futbolchilar salomatligi, qoq quyosh ostida futbol ko'rishga mahkum tomoshabinlar haqida ham qayg'uradi. Marhamat, 2022 yildan boshlab projektori bo'lmagan Superliga klubi o'z maydonida o'ynamaydi. Ayollar hamda futzal jamoalari 50 million so'mdan badal to'lab kelgan. Endi tashkilot bu jamoalarni to'lovdan to'liq ozod etdi va klub shu pulni o'z jamoasiga ishlatish imkoniyatiga ega bo'ldi. Badal miqdori Pro Liga va 1-chi Liga uchun 2 barobarga qisqartirildi. Superliga klubi esa 30% chegirmaga ega bo'ldi. Asosiy maqsad bir necha yil ichida to'lovlarni to'liq yo'q qilish va klublarni moliyaviy rag'batlantiruvchi tashkilotga aylanish. PFL futbolchilarni bepul sug'urtalaydi va ularga 35 million so'mgacha bo'lgan sug'urta polislarini taqdim etadi. O'z vaqtida klublar futbolchilarga 200 ming so'mlik polislar bergan va ehtimoliy jarohatlar uchun sug'urta kompaniyasidan hech narsa olmagan. Hozirgi PFL futbolchilar salomatligi haqida qayg'uradi. Shuningdek, Superliga klublari bosh murabbiylarga har bir uchrashuv bo'yicha to'liq statistik ma'lumot bepul taqdim etiladi. Bunday statistika Rossiya firmalari orqali bir klubga 6-9 ming dollar yoki PFL uchun 40-45 ming dollar atrofida tushardi. So'nggi bir yil ichida PFL o'zimizning mutaxassislar yordamida xuddi o'sha statistikani tayyorlaydi. Endi tashkilot 2 karra kamroq chiqim qiladi va qo'shimcha ish o'rni ham ajratadi. PFL onlayn translyatsiyalardan pul ishlashga o'tdi. MyCujo bilan hamkorlik asosida o'tgan yil 27 ming yevro daromad qilindi. Joriy mavsumning birinchi yarmida bu ko'rsatkich 24 ming yevroni tashkil qildi. Bu hammasi emas. Superliga uchrashuvlaridan highlights tayyorlash va namoyish etish huquqi ham endi sotiladi. Birinchi galda Chempionat Asia bilan 100 million so'mlik kelishuv imzolandi. Keyinroq Tribuna Uz ham xuddi shunday kelishuvga erishdi.
Asosan paxtakor yoki bunyodkor stadiondagi o'yinlarni teleekranda ko'rish imkoniyati bor edi. PFL Sport TV bilan hamkorlikda Superliga va O'zbekiston Kubogi o'yinlari namoyishini yangi bosqichga olib chiqdi. Endi sizda chempionatning barcha uchrashuvlarini tomosha qilish imkoniyati bor. O'z vaqtida qandaydir xonalarda o'tgan qur'a marosimlari ham barchaning ko'z o'ngida. So'nggi 12 oy ichida tashlangan yana bir dadil qadam UzReport TV bilan yo'lga qo'yilgan hamkorlikdir. Tarixda ilk bor Proliga uchrashuvlari katta ekranga olib chiqildi. 2020-yil Proliga qanday zo'r o'tgani sizga ma'lum. Joriy mavsum ham raqobati yanada ajoyib. Biz Superliga va Proliga o'rtasidagi katta tafovutni bosqichma-bosqich kamaytirish yo'lida izlanyapmiz. Proliga musobaqasi uchun Volkswagen bilan homiylik shartnomasi imzolandi. Bungacha Sport TV, PFL hamda Coca-Cola kompaniyasi Superligani birlashtirgan bo'lsa, endi UzReport TV, PFL hamda Volkswagen Proliga rivoji yo'lida dastlabki qadamlarni tashladi. Asosiysi, Superliga va Proliga klublarining ertasi bo'lgan U18 jamoalar bilan umumiy chempionatga asos solindi. Bu haqda hozircha ko'p gapirish shart emas. Qaror mevasi sekin asta albatta ko'rinadi. Ilk xulosani Osiyo futbol konfederatsiyasi beradi va sizda uning avvalgi xulosalari bilan bugungisini solishtirib ko'rish imkoniyati bo'ladi. Qisqa qilib aytganda, bugungi PFL ishlayapti.